Barcha sohada bo'lgani kabi mamlakatimizda qishloq xo'jaligi sohasida ham qator islohotlar amalga oshirildi. Bunda tizimga ilmiy asosda yondashilayotgani o'z samarasini ko'rsatmoqda. Davlatimiz rahbari joriy yilning 7-aprel kuni Sirdaryo viloyatiga tashrifi chog'ida viloyatni ilg'or innovatsiyalar hududiga aylantirish bo'yicha topshiriq bergan edilar. Mazkur ishlarni amalga oshirish bo'yicha davlatimiz rahbari 5 ta muhim yo'nalishni ilgari surdi. Ular ichida qishloq xo'jaligi sohasiga ilg'or innovatsiyalarni joriy etish ham bor. Sirdaryo viloyatida eng ilg'or agrotexnologiya amalga oshirilishi reja qilingan. Aynan bugungi kunda Sayxonobod tumanida qishloq xo'jalik paxtachiligi, g'allachilik va poliz ekin mahsulotlarini yetishtirish bo'yicha eng ilg'or ilm va innovatsiyani joriy qilgan holatda ishlar amalga oshirilmoqda. Birgina misol g'allani, paxtani yomg'irlatib, tomchilatib sug'orish yoki poliz ekinlarni yetishtirish natijasida ham ish o'rni yaratilib, ham aholi daromadlari oshib, hamda o'sha suvni iqtisod qilgan holatda zamonaviy innovatsion yondashuv asosida iqtisodiyotni rivojlanishiga xizmat qilmoqda. Innovatsiyalarni joriy qilish, Xitoy modeli asosida ilg'or innovatsion hududga aylantirish maqsadida Sayxonobod tumanida chorvachilikni rivojlantirish, sutni qayta ishlash va boshqa qishloq xo'jalik mahsulotlarini to'liq qayta ishlash maqsadida juda ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Misol tariqasida keltirishimiz mumkin. Aynan Xitoy hamkorlar bilan birgalikda 10,000 bosh qoramolni yetishtiruvchi kompleks qurilish rejalashtirilgan va natijada mahalliy bo'shiyev bo'lgan zotni yanada ko'paytirib, aholiga va mamlakatimizga o'sha bo'shiyev zotli qoramolni ko'paytirish reja qilingan. Sayxonobod tumanida qishloq xo'jalikda aynan g'allachilik, paxtachilik, poliz ekinlari, issiqxona yo'nalishida juda ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Aynan shu sohalarda innovatsiyani, ilm-fanni joriy qilgan holatda yangi ish o'rni yaratish reja qilingan. Sirdaryoda qishloq xo'jaligini rivojlantirishda asosan Xitoy davlatining tajribasiga tayaniladi. Fikrimizni qishloq xo'jaligi sohasiga joriy etilayotgan suvni tejovchi texnologiyalar bilan davom ettirsak, Sayxonobod tumanida bu borada ko'plab ishlar amalga oshirildi. Yuvoshboy ota fermer xo'jaligiga yomg'irlatib sug'orish texnologiyasi olib kelingan. Ushbu qurilma orqali kuniga 6 gektar maydon sug'orilyapti. Yer maydonimiz jami 72 gektar, shundan 30 gektar g'alla, qolgan maydoni paxta ekilgan. Prezidentimizning tashabbuslari bilan 30 gektar g'alla maydonimizga yomg'irlatib sug'orish texnologiyasini joriy etdik. Bu juda ham qulay texnologiya bo'lib, bir tekisda g'allani yetishtirish uchun hosiliga hosil qo'shadigan texnologiya ekan. Juda ham xursand bo'ldik. Afzalliklari qulay, juda ham tepishlari, boyagini ishlash, olib yurishlari, oldingidek o'qariq ol, u qil, suvchilarni chaqir degan narsa yo'q. Bitta texnika bilan bajarilyapti. Ish kuchi ham kamayapti. Hosildorlik, mehnat samaradorligini juda ham oshirib beryapti bu. Dorilarni ham har xil, misol uchun zang, o'tga qarshi hammasini suspenziyalarda ham ichiga aralashtirib sepilyapti. Mana xudo xolasa g'allamiz yaxshi, yuqori hosil olamiz deb niyat qilib harakat qilyapmiz. Politex Sirdaryo MGG klasterimiz tashabbuslari bilan shartnoma asosida qo'yildi. Afzalliklari gektariga 8 million so'mdan subsidiya beriladi. Har bir gektariga yana undan boshqa elektr energiyasi, yer solig'i, suv solig'idan ozod etilyapti. Joriy etilgan fermerlar. Texnologiyamizni apparatimiz 500 metr shlangiga ega bo'lib, sepish diametri 100 metr, 180 gradusda 100 metr sepadi. Bir sutkada 5 gektar sug'oradi. 30 gektarlik maydonni 6 kunda suvdan chiqib, sug'orib bo'lingan joylarga bemalol texnikalarni olib kirib, boshqa kerakli ishlovlarni berishga juda ham qulay ekan. Ham suv tejalyapti. O'rtacha olib qaraganda oldinlari nasosda sug'organmiz. Hozir 5 gektar maydonga u nasozimiz juda ham katta suv sarflardi. Hozir ana shu 5 gektar maydonga sarflanadigan suv miqdorini butun bir 30 gektarga sarflayapmiz. 5 kunlik suv hajmi tejalyapti-da bizda. Bu gektariga 25 million so'mdan subsidiya, hamma narsasi ichida, tarmoqda 100% o'ziga addilni olib kelinadi. Keyin gektariga 8 million so'mdan davlatimiz subsidiya beryapti. Subsidiya berganda shunda bizga
16 milyon so'm, 17 milyon so'm pul qolyapti. Masalan, uchun o'zimizga 7 yil mobaynida bo'lib to'lashga yaxshi imkoniyatlar beryapti bizga. Xudo xolasa 70-80 zinir qalla hosil olish rejalashtiryapmiz. Bundan keyingi yillar bundan-da yaxshiroq natijalarga erishishga harakat qilamiz. Qishloq xo'jaligida suv resurslaridan samarali va tejamli foydalanish, ayniqsa ekinlarni sug'orishda suvni tejaydigan texnologiyalarni joriy etish masalasi dolzarbdir. Respublikamiz suv xo'jaligi sohasini yanada rivojlantirish, qishloq xo'jaligida suvni tejaydigan texnologiyalarni keng joriy etish bo'yicha bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining qishloq xo'jaligida suvni tejaydigan texnologiyalarni joriy etishni yanada jadal tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida qishloq xo'jaligida suvdan foydalanish samaradorligini keskin oshirish vazifalarini belgilab berdi. Shu bilan birga suvni tejovchi texnologiya o'rnatiladigan hududlarning har bir gektariga 8 million so'm subsidiya ajratiladi. Mazkur topshiriqlar ijrosi Sayxunobod tumanida o'z aksini topib bormoqda. 2023 yil rejamiz 2200 gektar yomg'irlatib, tomchilatib, suv tejovchi texnologiya o'rnatish rejalashtirilgan. Bizda asosiy maydonlar paxta va g'alla maydonlariga, paxta maydonimizga 1400 gektar rejalashtirganmiz, g'alla maydonimizga 1150 gektar rejalashtirilganmiz. O'sha rejalashtirilgan maydonlarni fermerlar bilan tumanimizda faoliyat ko'rsatayotgan klaster gektarlari taqsimlab bo'lib berilgan. Tumanda ikkita ta'minotchi pudratchi korxonalar, fermer klasterlari bilan shartnomalar, suv tejovchi texnologiyalarini o'rnatish bo'yicha shartnomalar tuzilib, hozir rejani to'liq bajarganmiz. Shartnomalar bo'yicha yomg'irlatib sug'orish g'alla maydonlarimizga hozirgi kunda 117 gektariga biz o'rnatib sug'orishlarni amalga oshiryapmiz. Qolgan maydonlarda ishlar ketyapti. Paxta maydonlarimizga hovuzlar qazish, dastlabki o'sha suv tejovchi texnologiyalarni o'rnatishda dastlabki bajariladigan ishlar boshlandi bizda. Fermerga misol bitta fermerga o'rnatadigan bo'lsak, bu annaviy usulda sug'orilganda dala maydonlarini qancha suv sarf ketadi, suv tejovchini o'rnatganda qancha ketadi, buni hisob-kitobi olingan. Qarib 30-35-40% suvni tejash biz erishamiz o'shanga. Shu orqali suvni isrofgarchiligini oldini olamiz o'sha orqali. Bu yerda fermerlarga qulayliklari asosiysi mana gektariga 8 milliondan subsidiyalar ajratiladi. 5 yilga kredit asosida o'rnatiladigan mana suv tejovchi texnologiyalar 5 yilga ajratilgandan so'ng davlat byudjeti tomonidan 8 milliondan subsidiya ajratiladi. U 8 milliondan subsidiyani ajratilganda dastlabki yili o'rnatgan yili 4 millioni, ikkinchi yilida 4 millioni shu raqamiga o'tkazib beriladi. Fermerlarni 5 yil mobaynida uzluksiz buni ishlatishi, ishlatganda bularga qulayliklari fermerlarga suv solig'idan, yer solig'idan, elektr energiyadan to'lamaydi-da, soliqlardan ozod etilgan. Shu tomonidan fermerlarga bu juda qulayligi bor. O'simliklarni sug'orish bilan bir qatorda uni turli zararkunanda hasharot va kasalliklardan himoya qilish ham muhim masala hisoblanadi. Bunda yomg'irlatib sug'orish texnologiyasi juda qo'l keladi. Ekinga beriladigan dorilar suvga aralashtirilgan holda sepilsa, yuqori va sifatli hosildorlikka erishish mumkin. Tuman o'simliklar karantini va himoyasi bo'limi inspektorlari fermerlar bilan uchrashib, bu haqda to'liq ma'lumotlarni yetkazishmoqda. Hasharotlarga qarshi zararli o'tlarga, begona o'tlarga qarshi tavsiyalar olib borilyapti. Bu fermer xo'jaligida mana hozir tomchilatib yomg'irlash usuli bilan eritmalarni spinzalarni qo'shish texnologiyasida ko'p natijalar yaxshi bo'lyapti. Hozir fermer xo'jaliklariga tavsiyalar berib, karantin inspeksiyasi xodimlari tomonidan 100% tavsiyalar berilib, tashviqot ishlari olib borilyapti. Hozir mana shu turgan fermer xo'jaligiga ham tomchilatish yomg'irlar usuli bilan ximikat preparatlarni qo'shib hamda sepish natijalari yaxshi bo'lib, karantin hisoblangan hasharotlarga, mahalliy hasharotlarga effektiv yaxshi natijalar berishini tavsiya qilyapmiz. Oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda issiqxonalarning o'rni beqiyos hisoblanadi. Sayxunobod tumanida Bek klaster qoshida zamonaviy usulda issiqxona barpo etilgan. Ushbu kompleks quyosh energiyasi orqali isitiladi. Issiqxona plyonka hamda mato bilan yopilgan. Kunduzi issiq to'plangach kechga borib, issiqxona ustidagi mato avtomatik tarzda plyonka ustini qoplaydi va tuni bo'yi havo haroratini bir me'yorda ushlab beradi. Bu issiqxonamiz har bittasi 25 sotikdan hozirgi kunda 37 ta blogimiz ishga tushgan. Biz bu issiqxonalarni
oilaviy pudrat asosida oilalarga bo'lib berganmiz. Har bitta 25 sotiklik issiqxonamizda 2ta oila mehnat qiladi. Bu yerda pudrat shartlari ulardan faqat mehnat kuchi talab qilinadi. Qolgan ko'chatidan tortib, ekilib, agrotexnika, agronom maslahatlari hammasi bizning korxonamiz tomonidan. Foydani o'sha pudratchi bilan 50-50 taqsimlanadi. 37 ta blogimizda hozir kunda 64 ta oila ish bilan ta'minlangan. Issiqxonamizdan bir yilda 2 marta ekin ekib, ya'ni 2ta mavsumdan foydalanamiz. Shunda oilaviy pudrat har bitta mavsumidan kamida 50 million 60 million daromad ko'radi. Yil oxiriga 2-chi mavsumda bo'lmaganda 100 million 110 million daromad bilan chiqadi. Bugungi kunda issiqxonamizga Bolgarskiy ko'chatlarini jipsinavini ekkanmiz. Bu o'zimizni ichki bozorga va eksportga yo'naltiriladigan nav bo'lib, hozirgi kunda ko'chatlarimiz yaxshi hosildorlik biz kutgandek bo'lyapti. Hosil yig'ishni boshlab yubordik. Bu issiqxonaning afzallik tarafi boshqa issiqxonalarga taqqoslaganda bu yerda qo'shimcha xarajat bo'lmaydi, isitilmaydi. Bu quyosh nuridan isiydi. Sovuq kunlarda ustida o'zini ko'rpasi bor yopiladigan maxsus o'sha maxsus ko'rpalardan foydalaniladi. Issiq kunlarda sovutish tizimi bor, o'sha sovutish tizimidan foydalanamiz. Issiqxonamizni haroratini 1 me'yorda ushlab turishni iloji bor. Shu bilan birga issiqxonada faqat tomchilatib sug'orishdan foydalanamiz. Bu qo'l mehnatini kamaytiradi va suvga bo'lgan talabni iqtisod qiladi. Ushbu issiqxonada bulg'or qalampiri ekilgan bo'lib, qishin yozin bozorlarimizni sifatli va sarxil mahsulotlar bilan ta'minlab kelmoqda. Shu bilan birga bu yerda ko'plab aholining bandligi ta'minlangan. Mana shu 25 sotlik issiqxonani olganmiz. 2 yildan beri 2 oila bo'lib ishlaymiz. 2 yildan beri yaxshi daromad olyapmiz. Mana bu yil xudo xohlasa 2 marta terim bo'lgan. Yaxshigina daromad olyapmiz. Xudo xohlasa bu yil ancha foyda ko'rish niyatimiz bor. Oilamizni shu bilan band qilyapmiz. Erim boshqa davlatlarga bormayapti, yosh oilamiz. Mana shu birgalikda shu yerda ishlab daromad ko'ryapmiz, Xudoga shukr. Qishloq xo'jaligi serdaromad sohalardan biridir. Bugun ushbu soha ham har tomonlama takomillashmoqda. Tizimga ilmiy asosda yondashish hamda innovatsiyalarni joriy etish orqali yuqori hosildorlikka erishish bilan birga xalqimizning turmush farovonligini ortishiga sabab bo'lmoqda.